Assalomu alaykum. Demak, bugungi darsimizda cheksiz davriy o'nlik kasallar ustida amallar, ya'ni o'tgan safardagi darsimizning davomini ko'rib, o'rganib. Xo'p, ularga misollar bor, pastda misollar bilan ishlashni o'rganamiz. Xo'p, endi qaraylik. Mana birinchisida xo'p, cheksiz davriy o'nlik kasallarni to'g'ri kasallarga o'tkazishni o'rganamiz. Bu AB, xo'p, D. De, hop, bunda mana qaraylik. 233, 233, 233, ya'ni davrida ana mana qilib yozib olinadi bu narsa. 0.233. 233 qovusga olib yoziladi bu o'rgatuvdim. Davrida mana 233 ga turadi. Bunda hop, mana mana shu 233 ni yozamiz. Keyin 233 ya'ni mana shu davrgacha bo'lgan son 0 betda 0 ni ayiramiz va davrda 3 ta son qatnashayotgan uchun 3'te 9 ga bo'lamiz. Xo'p, shunda bu prosta 233 taqsim 999. Agar bu sonlar bir-biriga ana qisqarib soddalashsa, ularni soddalashtirib qo'yamiz. Keyingisi 2.14 14 14. Ya'ni mana qa. Bu bunda qaraylar. Davrda 2'te son qatnashyapti, o'shaning uchun 2'te 9 ga bo'lamiz. Birinchi bo'lib qaraydigan ishimiz, mana virguldan keyin nechi xona? Nechi xona bo'lsa, mana maxrajda ham o'shancha xonali son bo'ladi, ya'ni virguldan keyin 2 xonami, bu yerda ham 2 xona. Xo'p, endi bu 214 deb mana mashina hozir shu turishda 214 deb yozib olamiz va davrgacha bo'lgan son bu yerda faqat mana 2 mana 14 davrda 14 ketyapti. Davrgacha bo'lgan son 2, shu 2 ni 214 dan ayirib tashlaymiz. Shunda bizda 212 taqsim 99 qoladi. Keyin uni noto'g'ri kasrdan to'g'ri kasrga o'zgartirsak, bunaqa bo'lib qoladi. Xo'p, keyingisi. Endi qaraylar. Bu sal boshqacharoq. 1.2 da keyin 74, 74, 74, ya'ni bunaqa ko'rinishda mana. Bu tushuntirish uchun bunaqa ko'rinishda yozib qo'ydim. O'zi kitoblarda misol ishlatganda bunaqa ko'rinishda beriladi. 1.2 keyin davrida 74. Bu degani mana qa. Ya'ni 274 274 emas, davri 74 faqat. Hop, buni o'zgartirayotgan paytimiz qaraylar. Hop, virguldan keyin nechta xona son bor? 3 xona. Maxrajimiz 3 xona bo'ladi. Endi nimaga mana 3 ta 9 emas, bittasi 0 degan savolga javob. Davrida 2 xona son qatnashyapti, o'shaning uchun 2 ta 9. Agar davrda mana shu 3 ta son qatnashganda 3 ta 9 yozardik. I keyin virguldan keyin davrgacha nechta xona son bo'lsa, ya'ni bizda hozir 1 ta xona son bor. O'shaning uchun 1 ta 0. Endi misol uchun 1 butun, mana bu yerda 21 da, mana bu yerda 737 bo'lganda, misol uchun mana ya'ni davr 3 xona, virguldan keyin 2 xona son bor. Unaqa vaziyatda 3'te davrida 3'te bo'lgani uchun 3'te 9, keyin virguldan keyin davrigacha bo'lgan, ya'ni mana bu tegi son 21 da faraz qilsak ham 2 ni. Unda 2'te 0 bo'lardi. Ya'ni mana hozir shu aytganimni ham yozib ko'rsating, sizlarga mana. Mana 21 mana 743 deylik misol uchun. Unda mana mana sizlar tepasidagi sonni, punni hammasini o'zini yozasizlar, 743 mana. Mana punni shu sonni butunligicha qanaqa bo'lsa yozdim. I keyin pastida qaranglar. Xo'p. Davrda 3 ta son qatnashyapti, ya'ni buni ko'rinishi endi qanaqa bo'ladi? 2.21 743 743 743 mana shunaqa ketaveradi. I keyin ma'mitida mana 743 3 ta son bor bo'lganligi uchun davrda 3 ta 9 qilamiz. I keyin virguldan keyin davrigacha mana 21 bor, o'shaning uchun 2 xona son bo'lgani uchun 2 ta 0 qilamiz. Xo'p, ana endi mana shu sonni endi ko'rish kerak, buni qisqartiraman, prosta sizlar uchun, sizlarga tushuntirish uchun. Ya'ni bu yerda qachon 0 yozamiz, qachon 9 yozamiz, bularni menimcha hammasini tushundinglar. Endi buni mana bu tarafi hali bunga moslashmagan, o'shaning uchun bu tarafi oldingi misoliga joyiga qaytarib qo'yaman. Bo'ldi. Keyingisi
Xo'p, davriy o'nlik kasrlarni oddiy kasrlarga aylantiring. Xo'p. A, ha, da ikkita misol bor. 0. Xo'p, 31 31 31 keturadi, ham bitta 0 1 1 1 keturadi. Xo'p, endi buni mana birinchi misolni ishlanishi 0 31 bo'lganda 31 dan mana davrgacha bo'lgan sonni ayirib tashlaymiz. 31 o'zi i davrda ikkita son qatnashayotgan uchun 2 ta 9 ga bo'lamiz. Keyingisida ham 2.75, keyin 1.1, keyin 2.2 ketadi. Bunisini o'zingiz ishlaysizlar. Bularni qaysi birini o'zingiz ishlab tekshirtirmoqchi bo'lsangiz, 2 b ni javobi mana shunaqami deb so'rasangiz, mana 1.1, keyin 12 teng, mana buni maxraj buni yozsangiz, misol uchun javobini sizlarda chiqqan javobni buni manaqa ko'rinishda yozsangiz bo'ladi, qaranglar. Mana shu javob, misol uchun sizlarda 273. 273 mana bu bo'lu 99 mana mana shunaqa chiqdi desanglar, mana shunaqa javob chiqdi deb tushunaman mana hamma kasr chizig'ini manaqa palka ko'rinishda yozasizlar. Xo'p. Qaranglar, 2.75 mana 275 deb yoziladi. Keyin xo'p, davrgacha bo'lgan sonni ayirib tashlaymiz, 2 ni maxrajiga 99, davrda 2 ta son bo'lgani uchun. Bo'ldi, keyin buni noto'g'ri kasr ko'rinishi bu to'g'ri kasrga o'zgartirib qo'ysanglar bo'ldi. Xo'p. Bu ikkalasi hammasi uyishi o'zingizlar bilib bilan tekshirib ko'rasizlar tepada o'rganganingizlar bo'yicha. Endi mana davriy kasrlarga doir misollar. Bularni ham hozir pastda bittasini ishlangani bor, ularni qanaqa qilib ishlanishini ko'rsataman mana. Buni ham ishlaganingizda 3A mana shunaqa javob chiqdi desanglar, men ko'rib tekshirib beraman. Mana hatto hozir E sini ishlaymiz. Pastda birga qolganlarni o'zingiz ishlab, kommentariyada javobni yozsangiz tekshirib beraman mana. E misolni yechilishi. Mana ma'nosi. Xo'p, bu yerda qaranglar, birinchi mana bizda mana men bitta davriy sonimiz bor, keyin yana bitta davriy, bularni bir-biriga qo'shishimiz kerak. Bularni qo'shganimizdan keyin natijani bunga ko'paytirishimiz kerak. Xo'p. Endi qaranglar, birinchi o'qib qiladigan ishimiz manba sonimizni davriy kasrdan oddiy kasrga aylantirib olamiz. Bunda mana 1.1, ya'ni 101 shunday yozamiz. Bundan 1 ni ayirib tashlaymiz, keyin 99 ga bo'lamiz. Shunda bizda 100 taqsim 99 bo'ladi. Keyin 2.1 mana 1.1 ni topamiz. Qaranglar, bunda 211 minus 2 taqsim 99. Hop, bu 209 taqsim 99. Davrida manaqa son tursa, ya'ni 2.1111 bu narsani prosta 2 keyin davrida 1 deb faraz qilsa ham bo'ladi, ya'ni 21 taqsim 21 minus 2 taqsim 9. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim bu mana mana sonni manaqa ko'rinishda yozsanglar, manaqa ko'rinishda yozsanglar 1111 keturadi, ya'ni sizlar davrida 11 emas, davrida 1 bor deb faraz qilsanglar ham bo'ladi. Nimayli. Bunaqa ishlasanglar ham xato emas. Xo'p, keyingisi endi mana bizda bundan birinchisi buni oddiy kasrga aylantirsak bu chiqdi, ikkinchisini oddiy kasrga aylantirsak bu chiqdi. Endi ikkalasini bir-biriga qo'shamiz, mana o'rtada qo'shuv turgani uchun ikkalasini bir-biriga qo'shamiz, natijamiz mana bu natija chiqadi. Endi keyingisi ko'paytirishimiz kerak bo'lgan davriy kasrni ham oddiy kasrga aylantirib olamiz. Xo'p, 1011 minus, xo'p, davrgacha bo'lgan son 10 mana yozam, ayiramiz buni. Keyin davrda ikkita son bo'lgan uchun 99, virguldan keyin davrgacha bo'lgan son bitta bo'lgan uchun bitta 0. Xo'p, endi buni hisob kitob qilsak, bu son chiqadi. Shunda biz endi shu sonni mana ikkalasini qo'shganiga ko'paytirishimiz kerak edi. Ya'ni buni ko'paytiramiz bunga. Aha, bitta xo'p, kitobda xatolik ketib qo'ygan ekan. Mana bitta 309 taqsim 99 ni qisqartirib 103
Taksim 33 idi. Qisqargandan keyin. Mana bitta yana 103 taksim 99 bo'lib qopti. Mana shu 99 emas 33 deb faraz qilasizlar. Men hozir buni o'zgartira olmayman. Shunda bo'ldi yo'g'iga men bilan keyin xatolik bo'lib ketib qolgan. 101 1001 ko'paytirib 103, maxrajida 990 ko'paytirib 33. Bo'ldi. Shuni hisoblab qo'ysanglar bo'ldi. Mana javob maxraji deysan xato. Okey. Ha, bugün dersimiz tugadi. Menimcha unaqa qiyin emas. Xo'p. U bu narsani tushungan bo'lsanglar, o'rgangan bo'lsanglar. Juda ham xursand bo'laman. Videoga like bosishni unutmanglar. Bundan ham juda ham xursand bo'laman. Hozir ko'raman videolarimda like juda ham kam. Nima mayli ko'payib qolar xudo xohlasa. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.